Assalomu alaykum, yosharish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Meni tomosha qilib turgan betakror go'zal muxlisim. Bugun sizlar bilan 30 kunda yosharish marafonimizning yakunlovchi bosqichi, 9-chi bosqichini davom ettiramiz va bugun yakunlaymiz. Bu marafonga bugun yakun yasaymiz. Azizlarim, betakrorlarim, sizlar yuqoridagi tavsiyalarga amal qilib, siz ham 30 kun mobaynida tanangizda, yuz teringizda, o'zingizda o'zgarishlar bo'ldimi? Hayotingizda juda ham yaxshi, chiroyli, ozgina bo'lsa-da o'zgarishlar bo'ldimi? Meni hayotimda yaxshi o'zgarishlar bo'ldi. Men sizlarga tavsiya berish mobaynida o'zim ham bu amallarga amal qildim. Yuqoridagi tavsiyalarni amalda bajardim. Va bugun bir oy bo'ldi siz bilan marafonni boshlaganimizga. Bir oyda natijalar juda ham yaxshi, ko'rinishimda va hayotimdagi ijobiy natijalarim juda ham yaxshi. Sizda ham o'ylaymanki, natijalar juda ham yaxshi bo'ldi. 30 kunda yosharish, 30 kunda yosharish bu yangilanish demakdir. Yangilanib butun tanamizda, oila a'zomizda, undan tashqari xonadonimizda, ro'zg'or ishlarimizda, hamma-hammasida psixologik jihatdan ham bizni ongimizni tozalashda ham sizlarga tavsiyalar berib o'tganman. Bu amaliyotni bajarganingizda albatta sizda yangilanish, yosharish jarayoni boshlanadi. Bu tavsiyalarni siz bir oy davomida emas, har doim umringiz mobaynida bir umrga foydalanib yurishingiz mumkin. Sizlarga bu yangi yil sovg'asi edi. Demak, hammamizda natijalar yaxshi bo'lyapti. Bu men sezayapmanki, Telegramga, lichkamga kelayotgan, undan tashqari kommentariyada fikrlaringizni yozayotgan xatlarni o'qib turibman. Bunda o'zgarishlar juda ham yaxshi, xursandman. Har biringizning hayotingizga ozgina bo'lsa-da yangilanish, yosharish va ozgina bo'lsa-da hayot turmush tarzingizni o'zgarishiga hissamizni qo'shganimizdan juda ham mamnunmiz, xursandmiz. Albatta, siz agar bu videorolikni hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, tepadagi etaplarimizni, tepadagi qismlarimizni ko'rib olib, yana yosharib olishingiz mumkin. Demak, bugun qisqacha qilib aytaman, bizni qarishimizga sabab bo'luvchi ozgina omillar haqida. Bizni qarishimizga yana sabab bo'luvchi omillar bu uyqusizlik. Siz har doim eng kamida 7 soatdan kam bo'lmagan miqdorda kun davomida kechasi uxlashingiz kerak, to'yib, miriqib uxlashimiz kerak. Bunda organizm dam oladi, tezroq yangilanadi. Undan keyin ovqatlanishimizga ham e'tibor beramiz. Undan keyin shakarni miqdoridan ko'proq iste'mol qilishimiz mumkin emas, chunki shakar bizni terimizdagi kollagen, bizni yoshartiruvchi kollagenlarni parchalab yuborishi mumkin. Shuning uchun shirinliklar va shakar mahsulotlaridan kamroq iste'mol qiling. Me'yorida iste'mol qiling yoki bo'lmasa shakarni o'rniga asal iste'mol qilishingiz mumkin. Shakarni asal bilan almashtirishingiz mumkin. Undan keyin kompyuter yoki boshqa mana shunaqa gadjetlar, telefonlar yonida judayam ko'p o'tirmang. Eng kamida o'tirishingiz mumkin 2 soat. 2 soatdan ko'p o'tirganingizda ultra binafsha nurlari terimizni qarishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Undan keyingi tavsiyamiz quyosh nurlarida ham siz ko'p yurmasligingiz kerak. Quyoshdan teringizni, o'zingizni, butun tanangizni ko'proq asrang. Quyoshdan oladigan D vitaminimizni oziq-ovqat mahsulotlaridan ham olib olsak bo'ladi. Yangi yil arafasida sarhisob qiladigan ishlarimiz, sarhisob qiladigan rejalarimizni ham rejalashtirib qo'yganimiz yaxshi. Bu haqda ham sizga tavsiya bergan bo'lardim. Siz bir yil mobaynida nimalarga erishdingiz? Hayotingizda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Oz bo'lsa-da bir yil davomida hayotingizga o'zgarishlar kirita oldingizmi? Bular haqida ham biz yil so'ngida sarhisob qilib qo'yishimiz kerak va kelayotgan yangi yilga o'zimizning chiroyli rejalarimizni tuzib olishimiz mumkin. Buning uchun alohida bitta daftar tutib, siz kelayotgan yilda 12 oyda nimalarni amalga oshirmoqchisiz, nimalar qilmoqchisiz, siz hozir necha yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar bunga ulgurishingiz mumkin. Har doim biz bu, ya'ni bizning yosharishimiz yoki bo'lmasa hayotimizdagi orzularni ko'proq qilishimiz bu bizni yoshimizga bog'liq emas. Siz hozir qaysi yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar hayotingizni bemalol har doim o'zgartira olasiz.
İnsoniyat har narsaga qodir. Shuning uchun yaxshi niyat qilishimiz kerak. Yaxshi niyatlar bilan yozilgan rejalarimiz, niyat qilgan narsalarimiz albatta amalga oshadi. Shuning uchun sizga bu kichkinagina chiroyli tavsiyam edi. Yangi yil oldi o'zingiz uchun kelayotgan 2022-yilda qilayotgan ishlaringizni rejalashtiring. Nimalar qilmoqchisiz? Siz o'zi kim bo'lmoqchisiz? Va orzularingiz, kelajakdagi orzularingiz, bolaligingizdagi orzularni ushaltira oldingizmi? Bularning hammasini siz birma-bir yozib, rejaga kiritib qo'yishingiz mumkin. Keyingi yilda o'sha rejalaringizga qarasangiz, u amalga oshgan bo'ladi. Albatta, bu tavsiyalarni ham bajarib boring. Aziz YouTube doshi, meni tomosha qilib turgan har bir muxlis va muxlisalarim, sizlarga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Kirib kelayotgan 2022-yil har bir xonadonga qut baraka, omad olib kelsin. Fayzli bo'lsin xonadoningiz, o'zingiz tinchlik bo'lsin, yurtimizda tinchlik bo'lsin. Nimaki niyatlar qilgan bo'lsangiz, hammasi ushalishiga tilakdoshman. Har biringizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Biz men bilan yil davomida birga bo'lganingiz uchun va o'zingizni rivojlantirish uchun tavsiyalarni bajarganingiz uchun sizlardan ham cheksiz minnatdorman. Har birimizga kirib kelayotgan yangi yil eng quvonchli lahzalarni, eng quvonchli baxt onlarini taqdim etsin. Hammamizga sog'lik, omonlik tilayman. Keyingi kelayotgan yangi yilda albatta men ham rejalarimga kiritib qo'yganman. Sizlarga yana ham chiroyli bo'lishimiz uchun, go'zal bo'lishimiz uchun, o'z ustimizda ishlashimiz uchun, rivojlanishimiz uchun, bu hayotga kelib, hayotdagi orzularimizni amalga oshirishimiz uchun tavsiyalarni berib borishda bajonidil sizlarga xizmat qilmoqchiman. Xayr, sog' bo'ling, yosharish kanalimizdan uzoqlashmang.